Men taksist bo'lib ishladim, saunadan je saunaga adam tashsa qanday bo'ladi? Adal bo'ladi, ақшасын olib ketaverasiz. Barib junib oldiga ketaveradi. Saunaga borsangiz, endi o'yingda ne ish qiladi deysizmi? Adamlarga gumon qilsa, yaxshi gumon qilsa bo'lmaydi. Saunadagi bu moncho degan so'z banya bo'ldi. Sauna banya. Bo'lgan o'sha sizlar jamon qo'ldan ko'nib qolsanlar, key bir odamlar sauna desa bir bilan tushunib olib. Yo'q, sauna bu moncho. Apparasini harakat etaverasiz. Odamlar yaxshi gumon qilish kerak. Da'vatchilar dedi monchoga men nega bordim? Chita Irkutskiga bordim. Rossiyada da'vatga tiyu solingan. Mashvara degan ayda Misrdagi yo'q. Tiyu solinadi. Adam bechara da'vatchilar bor ekan, saunaga borishadi ekan. Ana suyunamni ko'p saunaga boramiz dedi. Ana biz aytdik, mayli boraylik, biz tushunamiz, to'g'ri tushunamiz deb saunani. Ana borsak ko'rsa becharalar parilkaga girib, telefonda suqqa qoldirib, o'sha yerda mashvara qiladi ekanda. Qolgan yerda odamlar uyg'at ekan. Taqsirim sen bozorda minoratni qaraysiz, sen minoratni qaraysan, takshda bunday deb o'sha yerda o'tirib 30 minut, 20 minut o'sha yerda mashvara bo'ladi ekan. Bizni o'zimizni Qirg'izistonliklar. Ana shunday da sauna var. Ana sauna deseler adam niyetli o'ngish kerak bunday. Adamlarga husnuzon degan bilish kerak. Yaxshi gumon qilganda. Jin shayton adamga qaysi vaqtda kiradi, je ileshadi. Shu savolga kengri javob berasiz, deydi. Sunnat